Hammanglar buzilib yotdi bellada. Ko'na bozorda уже do'konlar buzilib boshladi yana. Bugun 6-iyun. Assalomu alaykum bizning hurmatli obunachilarimiz, sog'misizlar, omonmisizlar. Ko'na bozorni eslamagan odam bo'lmasa kerak inshaalloh. Eslaganlar chiqarsan like bosib qo'yamiz. Xo'p, endi bu Kula darvoza yana. Kula darvoza, Kula darvozadan kiraverish. Bu yerda meva bozor edi. Endi shularni do'konlarni buzib, ancha yil bo'ldi yotadi bu yerda, уже do'konlar почти buzilib ham bo'ladi bu yerda. Ancha yil bo'ldi yotadi bu yerda. Endi qaytadan shuni buzib, hammani ta'kidlab, qaytadan bir yangi стройка boshlash ekanlar bu yerda. Xudo xohlasa, yangilik bo'lgan sayin ko'rsatib boraveramiz inshaalloh. Bizani har yerdan kuzatib o'tiribdilar, musofir eldan kuzatib o'tiribdilar. O'zlarimiz To'rtko'l tumanidan kuzatib o'tirganlar bor, uyida yotib, oddiy choyni ichib, televizorni kuzatib o'tirganlar bor, xudo xohlasa. Inshaalloh yana ko'na bozorni shularni buzib boshladilar, o'sha hammalarni tozadan bir proyekt boshlash ekanlar inshaalloh. Musofir eldan kuzatib turgan obunachilarimiz, xudo xohlasa biz har doimdek Rossiya граница sidan Qozog'iston граница sidan deyim, mashina ko'p bo'lgan. Kia shonda yuribdi 500, keyin Gentra, Toyota ham shonda yuribdi. Bemalol граница ga borib kelaverasizlar, xudo xohlasa yo'llar tinch, konditsionerda professional shopirlar ko'p ko'pmiz. Chiroyli bo'lib borib kelasizlar. Keyin yuk beraman desanglar, bemalol yuklaringiz ham ishonchli bo'lib keladi, xudo xohlasa. O'zimni xizmatimiz bor, xudo xohlasa yuklaringiz ham chiroyli bo'lib keladi. Pastda nomer qoldiraman. Hozir ham aytib o'ting, 8925 157 60 60 shunda bizni sherik nomeri bor. Bemalol telefon etib yuklaringizni yuboravering. Har kuni kechqurun yuklar to'planadi. Shunday. To'rtko'l tumanidan kuzatib turgan obunachilarimiz uchun 14 12 taksi xizmatimiz ishlab turibdi. Bemalol xizmatimizdan foydalaninglar inshaalloh. Shopirlar qo'shilaman desa, bemalol qo'shilaveringlar inshaalloh. Ishlab turibdi. Bunda уже nalagan, texnikalagan. Meni мусорхона aytib bergan ekanlar. Biz bu yerda ancha vaqt bo'ldi yotibdi, masalan. Почти 2012da ochsak, 2012da ko'chgan bo'lsam, bozor yana 14 yil bo'ldi deyilmagan ekan bu yerda. Texnikalar ekan sirar keyin. Xudo xohlasa hali bellarimiz gullab yashnab ketadi chiroyli bo'lib inshaalloh. Shunday bu yerda уже ma'muriyatni, hokimiyatdan odamlar bo'lsa kerak. Ishchilar ham shu yerda kirgan yer, darvozadan kirgan yerda. Darvozadan kirgan yer. Mana. Kuyunchilar darvoza, na, Kula darvoza bu yana. Kula darvoza bo'ladi bo'lmasa, endi kasalxona boradi yana. Bu yerlar endi beton bo'ldi-ku. Manimcha bu yerlar ham buzilsa kerak, hali bilinma. Aniq emas yana. Kula darvoza, Kula darvozadan kirganda уже hamma yerlari buzilib boshladi. Hali chiroyli yer bo'lsa, To'rtko'limizda shunday manzaralar xudo xohlasa ajoyib bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, inshaalloh videolarimizga like bosib, Ko'na bozorda eslagan davrlaringiz bo'lsa, komment yozib qoldirasizlar inshaalloh.